18-may xalqaro muzeylar kuni bo'lib, u 1977-yildan beri dunyo bo'ylab nishonlanib kelinadi. Shu kuni yurtimiz muzeylari tashrif buyuruvchilar uchun bepul xizmat ko'rsatadi. Dunyo reytingi ko'rsatkichlariga ko'ra, hozirda Parijdagi Louvre muzeyi 9.6 million tashrif buyuruvchilari bilan birinchi o'rinni egallaydi. Respublikamizda bugunga kelib 100dan ortiq tarix lavhalari jamlangan maskanlar faoliyat yuritmoqda. Ahamiyatlisi Toshkent viloyati kesimida 5ta o'tmish sahifalari aks etgan go'sha mavjud bo'lsa, ulardan biri Olmaliq shahrida joylashgan. O'lkashunoslik muzeyi ilmiy tekshirish va madaniy ma'rifiy muassasa sanalib, u yerda tarixiy yodgorliklar, ilmiy va badiiy to'plamlar, xalq san'ati asarlaridan namunalar joy olgan. Muzeylarga qilingan sayohat tashrif buyuruvchilarda insoniyatning rivojlanish yillari haqidagi tasavvurlarni uyg'otadi. Aynan yosh avlod o'rtasida maskanlar targ'ibotini rivojlantirish o'g'il-qizlarning o'z vatanlari tarixini yanada yaxshiroq anglashlariga xizmat qiladi. Olmaliq shahar 15-chi umumta'lim maktabi jamoasi ham shu g'oyani maqsad qilgan holda o'quvchilar ishtirokida 5 tashabbus, 5 imkoniyat nomli ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etishdi. O'lkashunoslik muzeyida jamlangan yoshlar o'z qiziqishlari bo'yicha IT dasturlash, kashtachilik, to'quvchilik kabi yo'nalishlarda iqtidorlarini namoyish etgan bo'lsa, sportchi o'g'il-qizlar erkin kurash, shashka, shaxmat, karate bellashuvlarida ishtirok etishdi. Maktabning shoira qizlari tomonidan aytilgan ijod namunalari, bir-biridan go'zal raqs ijrolari ishtirokchilarning san'atga bo'lgan qiziqishlarining yorqin namunasi bo'ldi. Ma'naviy kecha so'ngida so'z olgan muzey mutaxassislari 15-chi maktab jamoasi va o'quvchilarga minnatdorchilik bildirib, eng faol qatnashchilarni maqtov yorliqlar bilan taqdirlashdi. 7-chi sinf o'quvchilari, bularning ham ana 5 tashabbus, 5 imkoniyat ma'naviy ma'rifiy tadbirlarida. Ta'kidlash kerakki, bu kabi tashabbuslar o'g'il-qizlarni shahrimiz tarixi bilan yaqindan tanishishlariga, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlariga imkon yaratadi.